Так, yer hisobida uchastokni bir qismi sotiladi. Umumiy uchastok mana bu yerdan bir qismi sotiladi. Ya'ni, xo'p, 10 metrga 30 33 metr. Taxminan 3 sotuq. Ana har bir sotug'i 10 ming dollardan. Mana umumiy uchastok kesib beradilar. Mana kirish darvozasi. Так, eni 10 metr, так, uzunligi 30 32 metrgacha. Mana уже qo'shnimiz qurgan. Mana shunaqa tarzda kottejlar davom etishlaringiz mumkin. Chiroyli kottejlar bo'ladi. Ana umumiy maydon kadastr hujjatlari tayyor, bir qismi qisman sotiladi. Xo'p, lokatsiyasiga keladigan bo'lsak, Melodiya restoranimiz Chorraha, mana 5-mikrorayondan ana Burqut va Olotxona. Bu yog'i Yangi O'zbekiston Dinamo Кольцо. Mana svetofor, kiramiz 500 metr. Xayr, salomat bo'linglar, o'zlaringiz.